Opa qarash yoraymi? Yo, rahmat. Mayli. Kelinglar, dam olinglar. Qo'llarim. Qalaysan, Bobur? Ye, qizlar qalaysizlar? Yaxshi. Yaxshisizlar? Bobur, bugungi bozorligimiz og'irib ketdi, uyga cho'p berish bor. Qo'llarim. Bozorlik qilib kelsizlar, kelinglar. Kelinglar deganim. Ha, yaxshi, yaxshi. Podyezga cho'p berish bor bizga. Charchab ketdik. Mammi? Siz? Yo, mana. Ha? Mana sallagachi. Zo'r qo'ya beraymi? Ha, ber. Umrlaringda eshitmagan qo'yani beraman sallaga hozir. Hop, qara. Bittasini sen olasan, ha? Yarmigacha yurasan. Hop. Keyin qolgan yarmigacha sen ko'tarasan. Hop. Shunaqa qilib, shunaqa qilib, shunaqa qilib podizingizga yetaverasizlar-da. Mana sizlarga zo'r qo'y. Rahmat, bobo. Mancha o'zi yordam berardim, jon deb yordam berardim. Kecha mashg'ulotdan kelganman. Ozgina dam olmasam bo'lmaydi. Bobur bugun dam oladi. Eshitdinglar? Mendo. Rahmat, bobo. Ketdik. Hey, o'g'il bola. Rahmat. Mendo. Ko'tarish qara. Tegini yaxshilab yumshat. Ha, mana, mana. Qo'y. Yaxshiroq yumshat. Chalaqmasdan ishingni. Voy. Voy, bola, bola, ozgina qol. Qo'y. Men bo'lganimcha yutdilar. Mana, men o'ynadim, yutdilar. Boburjon? Ye. Do'stlar, qalaysizlar? Yaxshisizlar? Qalays, bavra aka. Qalaysan? Qalaysan, kichkina. Ha, yaxshi, yuramiz mana. Shanbalikmi? Ha, boshlab oldik. Bunoq qarashmaysanmi o'rtoqlaringga? O'rtoq, bilasan-ku, men hammanga aytganman. Shanba? Shanba bu men dam oladigan kunimmi? Hammalaring bilasanlar. Endi siz dam oladingiz deb yozishmaysizmi? Endi anaqa mashg'ulotga boraman-da men. Shunga charchab qolaman, dam olmasam bo'lmaydi. Dam oling, siz dam oling faqat. Sali ektilaring shu? Ha, ikki qo'yimizami? Zo'rmi? Mana nima qildilaring? Yo, nima qapishtirib qo'ydilaring mana buni? Ne endi o'zing kelib qilmading? Chaqirmadilaringmi? Chaqirganlaringni bu yoqqa yek, bu yoqqa yek turadi. Mana Musa chaqirdi-ku. Men chaqirdim-ku. Sanmi deng? Ha. Nima ekzira? Manaqa ko'chaga chaqir, o'ynagan chaqirasan deb o'yladim. Ishlashga degani yo'q. Boshqa gapim bor edi. Ana Joh bor-ku? Joh, o'zim. Joxir. Ha, PlayStation-i bor. Deysha. O'sha ko'chotgan ekan boshqa mahallaga. Ana og'ir mebeli bor-ku? O'sha qarish olmasak bo'lmaydi. Shambalida tugatib. Ha, Musa. Shunda qarash bor. Menga to'g'ri kelmaydi ortiq. Endi men bordim nima, bormadim nima? Bora olmayman. Men? Nega? Sabab? Javohirni sizdek do'stlari bor, Javohirda nima ham bor? O, ko'rdilaringmi? Sandek do'stlari bor-ku? PlayStation o'ynash bo'lsa-chi, do'stim, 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 sen yerding. Javohirgam. Ha? Javohirish tushsa qarasan. Yo'q, bari. O'rtoq. Kim mam yo'g'am 8 ta kiyib qo'ylaring, shundalaring. Bo'l aka. Bo'l. Bobur bugun dam oladi. Shuni. Shuni. Bobur. Ha? Bobur, qara bor. Hozir, hozir. Ko'rdilaringmi? Hammaga kerakli odam mana. Bor, yo'lingdan qolma. Qara ishlaring. Xalaq berossa. Mam ke 8 ta kiyib qo'ylar. Kiyib qo'ylaring nima qilasiz? Voy. Munis bo'ldilaringmi? Munis. Ha, bu yo'lani ham. Bo'la qolaring. Hozir. Assalomu alaykum. Parifa, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yaxshi keldingiz. Charchab ketdim. Ha, yaxshi, rahmat. Charchading? Ertalabdan beri qo'ng'iroq qilaman, yo'qsan. Bolalar ham chaqirishdi seni. Qachon? Ertalabdan beri yo'qsan. Yo'qsan shanbalikda. Endi Parifa, men sizlarga aytganman-ku. Shanba kuni Bobur dam oladi. Doim shunaqasan, uyalmaysanmi? O'rtoqlaringni qaragin. Nima? Ertalabdan beri ish qilishadi. Yo, men ham odamman-ku. Dam olishga haqqim bormi? Yo, haqqim yo'q. Men ham insonman. Bunda yotib, televizor tagida, bunda televizor qo'yib dam olgim keladi. Ye, Sarorjon, qalaysiz? Yaxshi. Siz Bobur do'stim, sizlar yaxshi. Yaxshi, yaxshi. O'rtoq, mana. Mana lapatga, voy, qo'qolman. Lapatga ol. Borib, daraxtlar bor-ku, ana ilzob ketgan o'tni bor. O'shalarni olib tashlang. Hop, menmi? Voy, odamiga aytasan, ha? Men olgan. Ishlamaysanmi? Yo, o'rtoq. Men sallaga yana 40-chi marta aytaman. Nima? Shanba kuni? Shanba kuni. Mani dam olish kunim. Shanba kuni Boburdan shoh chiqadimi, dam oladi? Yo'q, endi shoh chiqadi. Endi men mashg'ulotlarga boraman. Ha, mashg'ulotlarga boramiz. Qara-da, mayli. Shanbalik qatnashmas ekansan. Kechpayt Jo'xir uyda yig'ilamiz. Borasan? Yo'q.
Ha? Javob oxiri kelgan. Ana ana PlayStation olib ketadimi o'zi? Yo'q, tashlab ketadi, mana mahallada qoladi. Olib ketadi. Olib ketadi. Ayo, orta bora olmayman. Aytaman, mana dam olishim kerak. To'roningni? Ha? Foydang emas, nima qilasan bitta? Bo'pti, men ketdim. Ketur. Qizlar yaxshi ishlanglar, bo'pti. Mana hammalar hamma bolashadi. Eski mahalla damodam atashadi. Hunarimdam deganda bayram. Hayotingizdagi dangal bayram. Erta yo kechadi ham olaganingizda keladi rohat va dam xonadoningizga. Sizga damodam deb atashadi mana hamisha man, san, ham har kun. Dengiz bo'yidagi rohat har kun. Bizga ham tushadi-ku, o'shanda gaplashamiz. Yurishlar osmon. Ot. Opa. Sarvar ertalabdan tinchlik yo'q. Qaraqa bo'lay. Bobur, uxlashing kerak, ha. Hali vaqt bor. Hoş. Yok. Uf. Bunga qo'ng'iroq qilib bo'lguncha uyga keldi. Nima qilamiz endi? Chaqiramiz. Bobur! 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 Nima unaqa? Ular nima unaqa? Baqir bor nima? Uxla. Yana sallami? Ha! Uxlashga berasanlami? Hali uxlayotibsanmi? Voy, hali uxlayotdir. Tush, qashlar kech qolmaymiz. Bola qol. Bola qol. Sallachi bor, umring qashardan o'tib ketar ekan-da sallani. Yana qanaqa qashar? O'zimizning o'rtog'imiz, Baxtiyor. Opasi yerga tegayotgan ekan, ertak ko'nav kar, yordam berish kerak. Ha, bola anaqa aytib qo'yarsizlar. Ana, men osh o'ziga boraman. Endi siz osh o'ziga borasiz. O'zimiz olib kelib beramiz. Balki og'ri bo'lib borib o'tirma, olib kelib beraman o'zim. Yedirma, qo'yilik. Ketdi. Buna bora. Xulashga bermaysizlar. He. Aytdi maslak. Qani, voy. Adam, adam. Alo? Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Bobur, do'konga chiqib keldingmi? Aytgan ishlarimni qilib qo'ydingmi? Ha, qildim, qildim. Do'konga ham chiqdim. Ha, yaxshi, yaxshi. Menga qara, bolam. Ha. Domimizning tagida burchakda panjaralarni yig'dirib qo'yuvdim. Ana o'shalarni hammasini garajga tashib qo'yish kerak. Hammasinimi? Hammasini-da. Ana, ala, shu mardigorni chaqirsak bo'lmaydimi? Buni hammasini qanaqa ko'taramanmi? Yo, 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 bolam, menga qara, Bobur. Mardikor pardikorlarni yig'ishtirganda, mahallada domda qancha do'st o'p qolganlaring bor, hammasini chaqir. Ikkita-ikkita olsanglar ham tashib tashlaysizlar hammasini. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, telefon qilib ko'raman hammasi. Chaqir, chaqir, hammasini chaqir. Yarim soatda borib qolaman. Kelganimda tekshirib olaman, qara. Xo'p. Bo'pti, xo'p. Qanaq ko'taraman endi bularni? Bularni endi bitta o'zim. Voy. Hay, bularni hammasini qaraqa tashiman? Kim bor, ha? Kimgadir qilish kerak. Ha, Javohirga qilaman. Javohir. Alo, Javohir. Ha, o'rta qalaysan? Yaxshimisan? Ha, o'rtog'ing yana xizmat bor edi. Ha, ham unaqa og'irmas, ha. Vaqting yo'qmi?
Ma, bol bol, çunama çunama koçu asılayı. Ha, bol bol. Hop, bopte. Kim baray? Ha, Bakhti, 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 Bakhti. Bakhti yudu miydi mangi? Bakhti bana ortağı mı? Ha? Alo, Bakhti! Orta kalıysan, yakışı mısın? Ha ha ha! Ana orta az yine kısmet bağırık de. Ha? Ha? Önce ağırmaz. Kesin taşar taşırdı, garajge. Ha, pencereli. Vay. Ha ha, yo, bu çürüme orta çürüme. Ha, atı, afe. Ha ha. Bolu, bolu, hop. Bopte. Kim barayın? Sarma, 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 sarma. Alo, sarma. Ha, orta kalesan. Şu ortalarım en arası küçülüğü polonu sen de orta az yine hizmet var idi. Ha, ha, ha. Ha. Şimdi... Hop, hop. Bıptı. Alo, mamarayım yordam bir abi sen. Lek kutmadım. Ayo, böyle kapı bulmayam ha. Kapı bulmayam ha, böyle. Uzun için bile oldum. E, bıptı. Ortağımızı. İye, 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 babar. İye, dur şotca. Kales, dostum, yakışırız. İye, sarı, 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 kales. Kiskide kalesiyle yakışırız. Bu adam lege mi rahat var? Bunu hiç sana bir şey gireyim. Kiçkine lege senden kutmadım bana, kep sana. Kutmayayım, ne oldu? Bittesini kitap adam kurtarsa, benim ola aboramsın. Yordam bir şey mi gireyim? Yok. Yordam kendi öyle değil mi? Yordam kendi öyle değil mi? Yok. Şimdi yordam versene bulardı. Ya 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 ya. Geçen şambı günüydü. Doğru mu? Bugün ne bakıyor? Yekşembe. Bugün bize ne bakalımız orta? Bugün bize. Daha mı olalımız? Daha mı olalımız? Çünkü bize geçer. Şambalık işledi. Ha, geçer. Siz şambalık mı olacağız? Çünkü biz... Biz daha! Ooo! Şimdi babur sanki sabır ve kuş dileyim ha. Gittin mi balık? Hayır. Gitti. Çağ ol. Balık şuna yardan verip getireyim. Az yine... Az yine yemez. Bol. Ay, hala qancha yo'l bor e? Qani, 1, 2, 3, bomir, ket, ket, ket. Yo'q. Ko'taril, ko'taril, ko'taril. Yengil bo'l. Ha, bo'l. Ah, küçük gittim mi? Ha, kurtaram yapsam mı? Vay be, vay be, vay be. Şimdi, ben eşit babar. Eşit. Sana bunda mahalledeki bollege, oğayınlılığı koşuluşup, şambiliyle de, haşarları da yordam versin. Topu dur, topu dur. Ziyem sanki kurtar sorardı. Hemen getirelim, o kurtar mı? Mene, misal üçün sen kim geldir yordam veresen o? Kop gitmeydi. Hiç kaçak. Anık kaytadı. Çok kaytadı. Çünnüm bu olasılan. Çünnüm mi? Ders bugün bize geri ya. Kulasa çıkarsan ha. Kengi şambiliydi, minde o bu masın yanı. Çatça gelmedim. Ne kadar mısın şimdi? Valla bir. Bir, iki, üç. Ketti. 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 Hani valla otel isle kütüphane nide? Hammasi tashib bo'lgan yildan keyin biz yig'ishtirib supurib olamiz. Ha. Voy, kirishyaptimi, kelishyaptimi ekan. Voy. Qop ketishdi-ku. Yo, qamoqlarni yig'ib qo'yaverasiz. Yuring, assalomu alaykum. Voy, alaykum assalom. Bola nima qilyapti? Baxti. Mama, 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 mama,
hammani ovqatini yeb qo'ydi. Bizimizni ham mashtimizga keldi ustozlar bilan. İki martalab to'lab. Armon bilan pishaymanda boshlash yemadimmi? Jim, gap bo'ldi. Xavotir olmanglar, davolaymiz. Davolaymiz. Yaxshi vrachlar bor. Qani. Yo'q, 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 yo'q. U ketdi. Yo'q. Hech qilib ko'rmasdi. Tuzalib ketdi. Zarketsin. Ochiq. Ochiq. Assalomu alaykum. Maylim kirsak? Yur. Dedim bana, ben maksuda sıkmadım, beş dakika ki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu alaikum. Alaikum. Kutayker, yakka ki. Merhamet, merhamet, hazır. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yakşı mısınız? Çarşamadınız mı? Yani iş bula diyor o adam. Çarşamayı bula. Sizge, bir. Katta bir bemor olib keldim. Bilmadim, kasallikmi bu? Shu. Xullas, yordamingiz kerak. Bo'lam aka. Buni kim tutamiz? Kim o'tir? Sizga tushuntiraman sharoitni. Mana har kun shu ahvol. Qanaqa? İşte bollaga tushlik qilishga ovqat buyurtma qilamiz. 10 kishiga ovqat buyurtma qilamizmi? İş bilen bank bulup durgunumuz için bak basıp şurada hamasını 10 kişinin avukatını hamasını yapıp koyardı bollardı. Haa maşını uzu bitti uzu 10 kişinin avukatını. Hayır. Ha maylem hoş olsun. Yine buyurtma kılığımız mı? Bollan avukatlandıramız. İki martta tuğladın mı? Keçik avukat gel. Yine bollaki buyurtma kılığımız mı? İş bilen bank bulup kolamız mı? Yine yapıp koyardı. Bir uzu. Bitti uzun kalmasını, o karak kılıp. Kılıp o muydu? Yana kaytattın, büyütme kılamız. İki martadan tuğlaş can getirdi. Hakem bunu bir nama kılmasa bu muydu? Kılmak ne? Hocam, tutayım. İsminiz demedi, yedikçe? Sarvar. Sarvar Bey. İşte kaca karneye gel. Ayyoy. Karneyem yapma. Saltınlam işte gel. Yer taraftan bir lagan çoyxona osh bo'lsa. Qo'yo, qo'y go'shtiga. Tuzlama salatlari bilan. Qalampirchalar. Qora choylar. Unda qoldi. Jazba. Qirinolar jizzi. Jizzi. Nu qaqali to'g'ralgan. Piyozlar bilan. Undan keyin mana nonushtaga. Unda oshdan keyin bir kosa haligi qaymoq bo'lsa. Ana issiqini shunday yotgan nonni unga botirib. Sidanali, sidanali yo'q. Bularga shlikka. Shlikka. Qozon qovoq. O! Go'shtlar yog'liqini, yog'liqini. Shapaloq, shapaloq haligi dummalar. Qo'lingiz deysiz yog'lari oqib tursa sizni. Voy voy. Ayniqsa, ayniqsa kechki ovqat kelganligi, haligi. Ama jim tur, to'xtaylar, tushunmadim men. Hali desertni ham gaplashinglar hali. Desertdan bo'ldi. Men sizga buni davolashga olib kelsam, siz nima ovqat yeyishni o'rgatyapsizmi? Yaxshi chiroy ekanlar lekin. Bezojon, to'xtang. Darvarjon. Agar mumkin bo'lsa, men bir uzr 5 daqiqa yo'lakka chiqib tursangiz, ha? Shu yo'lakda turib tursangiz. Ha, bo'l. Men aylanib ketaman, bo'ladi? Yo'q, mash eshigining tegidan ketmagin. Mashda tur. Bo'ldi, siz qap. Men ketdim. Qoma. Yo'q, shu yerda mash ketaman. Endi menga qaray. Ish qilib savol tuzalib ketsin deng. Qachon chiqarkan endi? Harmela. Qalaysan? Keldi, qalaysan. Sarvar keldimi? Ha, olib kirib ketdim hozir bo'lsa ekanmi. Tushunmayman. Men ham do'mbaman. Lekin Sarvardaqa ko'p vaqt yemayman. Ish qilib tuzalib ketsa bo'ldi. Oy, ovqat qildimi? Qataga otdi. Sarvar? Sarvar chiqdimi? Ha. Sarvar.
Bir man başlıydı. Mana chiqdi. Nazir başlıydı. Siz murabbiy misiz, ustozmi? Kim? Rejissyor. Endi sizga bir maslahatda. Bekzodjon, nima deysiz? Yo'li bor. Qilish kerak emas bu narsaga. Endi qarang, mana tasavvur qiling. Bo'sh qop tikka turadimi? Turmaydi. Turibdi deylik. Ichidagini bir dam olib qo'ysangiz, not qoladi. To'g'rimi? Agar siz bu yeydigan taomlarni bir dam olib qo'ysangiz, bu oshqozon yaralanib ketishi mumkin. Salbiy ta'sir qilib qolishi mumkin. Shuning uchun, bezochin eshiting, diqqat bilan eshiting. Shuning uchun biz nima qilamiz? Uni yeydigan ovqatlarni sekin-sekin, sekin-sekin kamaytirib, kamaytirib boramizda, maqsadga erishamiz. Tushunarli, tushunarli, g'ulom aka, gap bo'lishi mumkin. Har kuni 10 kishilik emas, 9 kishilik, 8 kishilik, 7 kishilik, ana 8-ga 1 kishilikni to'g'rilab qo'yamiz. Qo'yil, qo'yil. Nasıl? Ne be? Bekzod aka ustoz. Ha? Sarvar, shifokorlar oshxonasiga kirib, ularning ovqatini ishi boshlayapti. Nima? Voy! Itim kusib, ishing tegidan ketmaganda, yog'i yana necha pulga tushdi? Yana men to'laymanmi? Sarvar, Sarvar to'xta, yema. Qanaqa bemorob keldingiz? Tag'i menim tushlik hisob ketma. Ey, to'xta. Ushla buni. Shundan keyin. Ey, uxlama. Hali shunchasini yotlash kerak. Ko'zim ketib qolibdi. Ey, men ham. Qattiqdan kechqurun. Ko'zlarim yumilib ketyapti. Uxlamadim-da. Yo'sh, shunaqa ham odam bo'ladim. Yo'q. Biz yana fecha tezlik. Bag'ri tosh. Shunaqa ham bo'lsa Terminator bilasiz, Terminator. Shunaqa bor. Aziza Terminator. Shunaqa araqa mayir qilsa bo'ladi. Yo'q. O'zi hech nima qilmaydi, lekin bizaga shuncha ham aro narsa beradimi? Inson zoti yotlamaydi hammasini. To'g'ri? Yana 2 soatdi. O'z topshirishimiz kerak. Voy, voy. Mana qara. Eslatma. Bir oyda sekin. Nima qilasizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Tinchlikmi? Shu, makayfiyat yo'q. Yolg'ondan kulyapti. Yolg'on, yolg'on. Anu. Aziza. Nima bo'ldi? Bari Aziza. Ha, Aziza emas. Aziza. Ha, o'sha. Nima bo'ldi? Aziza. Shu baro. Mana shunaqa shuncha Aziza. 3 kundan bugun topshirishimiz kerak. Topshirish kerak? Bilasizmi, uchi egoist, bag'ritosh terminator. Shunaqa ham odam bo'ladimi? 3 kunga ham shuncha narsa beradimi? To'xtab turing, men gapirib olay. Shunaqa ham inson bo'ladimi? Uchi ustozlik o'zini yaxshi ko'rsatadi, bizani bu yoqni yomonlaydi. Aziza. Mana shuni yotlayapsan. Bu inson zoti haqiqatan ham gapirmaydi. Hali 2 soat bo'ldi. Bo'lmasa kerak. 2 soat. Kulmaysizlar, rasa kulyapsizlar. Sizlar sizlardan rasa kulyapsiz shekilli. Men qarayman, men qarayman. Kechalari aksirab chiqaman. Men yaqinda yangi bir loyiha boshlayapman. Katta bir loyiha. Yaxshi ekan. Shuni o'ylab turibman. Bilasanmi, kim o'ylab turibman? Men orqa baradan biroz kuzatadigan odatim bor-da. Aktyorlikda sizlardan o'tadigani yo'q. Ayniqsa sendan. Rostda. Unaq maqtab ayniqsa sendan. Bizlar. Ko'zing, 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 ko'zing. Ana qala. Jin kerakdim ko'zi. Bunaqa o'ynamaydi. Peshanangni och. Peshanangni och. Och. Ana. Mana qalan. Ana kulishing ham. Bunaqa kulish hech kimda yo'q. To'g'ri? Sizlarni o'ylab turibman. O'sha loyihada sizlarni bosh qosh qilib qo'yaman. Zo'r yengil-yu, lekin anu ustozlarimiz beshta ekan shoh. Hali maktabda. Beshta kenga ham o'zim aytib qo'yaman. Ana bu shohroq kenga ham o'zim aytib qo'yaman. Maktabdagi ustozim onlayn dars hammasiga o'zim aytib qo'yaman. U yoqdan umuman o'ylanib, siqilib o'tirmanglar. Bular yotmasang bo'ladimi? Yo, to'g'ri. Nechinchi vaqt kelding? 167 mana. Men 178 tugatdim. Voy, endi nima qilaman? Kerak emas. Topganingizcha 3 kun o'tib ketdi. Qara. Senga nechinchi? 178. Yo'q, yo'q.
o'ylamasanglar ham bo'ladi. Tushundingmi? Tushundingmi? Agar Aziza so'rasa, men aytib qo'yaman. Keyin xonamga kirasizlar? Ha? Bo'l. Nima xizmat bo'lsa, biz shu yerda turamiz. Xos chiqamiz xolasang, bo'ldi. Yo'q, 5 daqiqa. Tushundingmi? Qarab tash. Tash. Samolyot qilib. Bo'l, bo'l. Men xonamda bo'laman. Bo'l. G'olam aka, ustoz. Rahmat. Rahmat. Aziz'e kim kısa? Yeni yolu ile. Quiet, quiet. Kutlik. Şimdi ne bakalım zaten? Aziz'e kattıyken ha? Koçada buluş gerek. Alamı oluş vakti geldim. İçimizdeki bar kaplanı yüzüge etemiz. Ha? Bizim taraftan kuruş çıkartıyor kum bana gene. Bar bar. Aziz'e? Kettim. Aziz'e. Uf, katı yürüştü bu le. Alo, Farangiz? Katı yürüsü le. Nega haliyam shu yerda masala? Masalani kutib o'tiribman. U Munisa misan bilanmi? Tezroq kelinglar. Qarab turinglar sizlar mendan. Tezroq bo'linglar bo'pti. Xo'p. Ha, yaxshimisizlar? Qalaysan? Azizaxon. Voy, qalaysizlar bo'ldi, yaxshimisizlar? Aziza bonu. Hali ham kitob o'qitirsiz. Ssenariy. Sizlar mabodo monolog yodlashinglar kerak emasmidi? Yodlab bo'ldinglarmi? Yo'q. Mana shu gap kerak edi. Mana shu gap kutavering. Yo'q. Yo'q. Bitta ham yodlamadik. Yodlagimiz kelmadi, yodlamadik. Endi mana eshit. Bugundan boshlab bergan vazifalaringni bitta ham yodlamaysiz. Keyinchalik ham yodlamaysiz. Voy. Eshitdingmi? Yo, qatta eshitadi bu. Biz oldinda büyük kishilik kutdik. Büyük kishilik kutdik. Oldinsan bizga ertachala aytib berarmidik? Ha, ha. Kesatdi, kesatdi. Eshit endi bizani ertaga. Ertagimiz bor. Ha. Mayli, ikki quloqim sizlarda. Ha. Eshit. Bor ekanda. Yo'q ekan. Och ekanda, to'q ekan. Qadim o'tgan zamonda emas. Hozirgi zamonda. Hozirgi zamonda. Bitta Malika bor aka. Bonu, uni ismi Aziz Bonu. Ha? Malika ismi. Ha, anu ertaklarda eshitganmisan? Xudo bir qurbaqa, chiroyli bir malika bo'lib ketadi. Yo'q. Voy, eshitmaganmisan? Ha, bu eshitmagan. Ular shunaqa bo'ladi. Ha, ha. Xo'p, bizlar ertaklarchi teskarisi. Juda ham bir go'zal bo'lmagan malika, juda ham bir xudo bo'lgan qurbaqa aylanib qoladi. Aylanib qoladi. Uni ismi Ayza bo'ladi. Qara, yuzingda bo'lsa, shunda qurbaqaga. Botoqda sakray yurasan. Suni bizsiz. Vaqir, vaqir qurbaqa. Aziz g'irt toshlaqa. Shira yozardi, eshitdingmi? Endi bizdan oldinda buyuk kishilar kutadi. Shuning uchun ani sizlar chaqirsanglar ham mayli ruxsat beramiz. Bobur aka, Dilshod. Qalaysizlar bolalar? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Zo'msizlar? Nima turish bu? Bu bola kutayotgandi. Bezitib bilim. Menga qara Aziza, ishlar nima bo'yapti? Qolganlar qani tepadami? Tepada ha. Anu bu bola. Keyin anu sizga bitta gapimiz bor edi, siz kutib turaverdingiz o'zi. Xo'sh. Bugundan boshlab Aziz bizani bitta ham bezovta qilmasin. Anu bergan vazifalaringizchi, Azizni o'zidan so'rab olasiz. Bizlar bezovta qilib o'tirmasin. Sher, masal, monologlarni bugundan boshlab yodlamaymiz. Nima aytyapsiz? Bilaman. Nimaga? Voy. Kutilgan savol. Anu g'ulom aka aloqaga chiqqandirlar, ha? Yangi loyiha bo'yicha. Ha, ha, g'ulom aka bilan gaplashdim. Hozir qo'ng'iroq qildilar. Yangi bir katta loyiha boshlayotgan ekanlar. O'shanga endi Bobur bilan Dilshod so'ragandilar. Endi Aziza qizim san ham eshitgan. San kerak emas. Ha, gapiraysan. Bu bolaga o'zi Dilshod. Bobur, sanlarga bir katta loyihani topshirish o'zi bir noto'g'ri bo'ladi-da. Eplay olmaysizlar, menga qaralaring. O'shaning uchun men G'ulom akamga ham aytib qo'ydim. Agar bu loyihani boshlaydigan bo'lsa, Aziza bosh qosh bo'lmasa, men ruxsat bera olmayman dedim. Voy voy voy. Xo'p bo'ladi. Masha Aziza, boshqangiz yo'qmi? Ular ham rozi bo'ldilar. Voy G'ulom aka. Demak, Aziza, qizim, sen o'zing bosh qosh bo'lib, bularga rahbarlik qilasan. Xo'p bo'ladi. Boshqa Aziza ham bo'lmasa, agar gapingga kirmasa, xo'p, menga qo'ng'iroq qilasan. Ha, o'zim bularga tushuntirib qo'yaman. Eshitib oldinglar? Ha, ustozim, Aziz. Qonun, ustoz, oldi. Yaxshi boring. Mash kerak emas. Pragina. Ishonding-a? Voy. Zo'r qilamiz. O'zicha bu yerda seni
boshqa izga ketmoqchi edi-yu, ha? Ha, ha. Ha. Men qurbaqa edim-a? Voy, yo'q, mana qurbaqa. Men toshbaqa emindim-a? Yo'q, mana toshbaqa, tayyor toshbaqa. Qurbaqa toshbaqa guruh bo'ling. Hali bollar. Hazillashdingmi? Bu ertakni sizlar aytib bergan ertak. Uzoq eslab turasiz. Hay. Bo'pti. Sog' bo'linglar. Bo'pti. Ketdi. O'rta endi bo'ladi. Uzr so'ramasak bo'lmaydi. Aziz, to'xta aziz.